Assalomu alaykum Uyg'ur radiosining aziz anglovchilari. Kitob o'qish sahifamizda Islom va ayol huzuringizda. Avtori Bayroqtar Bayroqli, Tadbiriyay nashriyati. Ovozda Xadicha Uyg'ur. Birinchi bob ayol. Birinchi paragraf ayolning alohidaligi. Birinchi. Qiz farzand Alloh ato qilgan iltifot. İnsaniyatni Allah'ın g'azabiga duchor qilgan ishlardan biri ularning qiz farzandlariga tutgan so'g'aq muomalasi va ularni xolmasligi bo'lib, mana bu to'g'ri pozitsiya va muomalaga xotim berish, ayollar o'rtasidagi ayrimchilikni yo'qotish, ayollarni o'zi loyiq bo'lgan yuqori o'ringa ega qilish, shundaqla ularni erlarning zulm va adolatsizlikdan qo'g'dash Qur'onning nozil qilinishidagi asosiy maqsadlar qatoridan o'rin oladi. Qur'onda tarixning har bir davrida mavjud bo'lgan ayollar o'rtasidagi nohaq kamsitish va kamsitilishni ayiblaydigan mundaq ikki oyat bor. Osmonlarning va zaminning igdorchiligi Allohga xosdir. U nimani xohlasa shuni yaratadi. O'zi xohlagan odamga qiz farzand ato qiladi. Xohlagan odamga o'g'il farzand baxsh etadi yoki ularga o'g'il qizni aralash beradi. U o'zi xohlagan odamni tug'mas qiladi. U haqiqatan hammani bilguvchi va hammaga qodirdir. Sura Shura 49 va 50 oyatlar. Oyatlarni astoydillik bilan o'qiganimizda biz tushunishga tegishli bo'lgan asosiy hukmlarning tuvanligidek ekanligini ko'rib yetamiz. Birinchi, Alloh mulk, ya'ni barliq shaylarning egisi. Mazkur oyatning osmonlarning va zaminning mulklarining Allohga mansub ekanligini bildiradigan hukm bilan boshlanishi kishining diqqatini tortadi. İnsanlarning arzusi, istiki, irodasi va moyilligi hech qanday kuchga ega bo'lmagan yaratilish tarafida Allohning yaratishni rad qilganligini ifodalaydigan pozitsiyaga qarshi Alloh o'zining olamdagi bu tartibining yaratuvchisi va uning egisi ekanligini eslatadi. Shundaqla farzandlar yoki ota-onalarning ixtiyorligida bo'lmagan qiz yoki o'g'il farzandlik bo'lish masalasida kishilarning chin dilidan o'zi Allohga shartsiz taslim bo'lishni tavsiya qiladi. Ikkinchi, Alloh o'zi xohlagan yaratadi. Farzandning qiz yoki o'g'il yaratilishida irodaning butunlay Allohga mansub ekanligi to'g'risidagi hukm farzandlarning yoki ota-onalarning orzusi sirtida amillashgan yaratish hodisasi hamda orzusiga muxolif bola tufaylidan kishi namoyon qilgan norozilik pozitsiyasining mantiqsizligini ko'rsatib beradi. Bo'libmi qiz farzandning xorlanishi yoki uni tuqqan onaning ayblanishi Allah o'zi xohlagan yaratadi degan jumla bilan aniq rad qilingan bo'lib, ota-onalarning qiz farzand sababidan Allohga qarshi sodir qilishi mumkin bo'lgan hurmatsizlik to'g'risida boshda ogohlantiriladi. 3. iltifot va qizning oldingi o'rin qo'yilishi. Mazkur oyatda ba'zilarga qiz, yana ba'zilarga o'g'il farzand